Assalomu alaykum qadrli do'stlarim. Assalomu alaykum qadrli do'stlarim. Bu darsda farzand bu sizni oilangizni bir ko'rki. Farzand oilangizni tashxisi, ya'ni farzandingizga qarab oilada muhit qanaqaligini, sharoit qanaqaligini bilib olasiz. Qaysar farzand sizning qaysarligingizdan dalolat beradi. Farzandingizni juda ham ko'p ovqat yeyishi esa oilada nazorat, to'g'ri yo'lga qo'yilgan nazorat yo'qligidan dalolat beradi. Bu kasallik oqibatida bo'lishi mumkin, ammo bu haqda to'xtalmaymiz. Psixologik roli haqida to'xtatamiz. Farzandingizni uzoq vaqt cheklovlar bilan tarbiyalasangiz, ana shu cheklovni yengishga farzand harakat qiladi. Me'yor bo'lish kerak. Ertalab nima yeyishini, peshinda nima yeyishini, kechqurun nima yeyishini bola bilishi kerak. Bola unga yoqimli bo'lgan mevalar, yoqimli bo'lgan shokolad qancha mumkinligini tushunib yetish kerak. Va farzandingizga qaddirasolik, tana go'zalligi haqida bilim berib boring. Anuni qara, o'g'li biram chiroyli. Ana qaragin, qizi biram chiroyli deb boshqalarga farzandingizni taqqoslashingiz va ularni o'rnak ko'rsatishingiz noto'g'ri. O'zi shunaqa qila olishini. Qaddiraso go'zal qaddi-qomatga ega bo'lgan inson bo'la olishini va bu yo'lda qanday qilib yetib borish kerakligini tushuntira olishingiz kerak. Umuman olganda farzand ovqat yeyish orqali hissiyot emasligi kerak. Shunday farzandlar borki, ya'ni umumiy olganda ovqatlanish ikki xil bo'ladi. Me'yor ovqatlanish kerakligi uchun ovqat yeyapsiz. Ikkinchisi esa hissiyot olish uchun, tinchlanish uchun, rohatlanish uchun ya'ni tanangizni ovqat yeb to'yishidan maza qilish uchun, ya'ni hissiyot yeyish uchun qatiyapsiz. Farzandga ham me'yor uchun qatiyishni o'rgatmoqingiz lozim. Qanaqa qilinadi? Farzandning yoniga ovqat qo'yganda ko'ziga mehr bilan boqish kerak, ovqatga emas. Farzand ovqat yeyotganida uning ko'ziga qarab mehr to'yishini his qilish kerak. Televizorga qarab emas. Oila jamul-jam bo'lib ovqat yeyotganida keraksiz hissiyotli g'ibat, keraksiz axborotlar dasturxonga quyilishi kerak emas. Farzandingiz halovat bilan ovqat yesin, ammo me'yor darajasida ovqatni vaqt birligida shunday ish kerak, tez ham ish kerak emas, sekin ham ish kerak emas. Juda tez bola ovqat yeyapti. Ruhiyatida ana shiddat bor, agressiya bor. Bola ovqat yeyishi esdan chiqib, boshqa narsalarga berilib ketdi. Uning hayotida tartib yo'q. Va shu oqibatida dasturxoningizdagi ovqatlanishda ham tartib yo'q. Qanaqa qilib buni yo'lga qo'yish mumkin? Farzandingiz bilan mashg'ulot o'tkazamiz. Ota-onangiz sizni tanangizni qanaqa qanaqa qilib nomlaganini eslang. Kimmidir baqaloq, kimmidir noshud, kimmidir yaramas, kimmidir ozg'invoy, qiltiriq degan nomlar hayotingizda bo'lganmi? Siz, hurmatli ota-ona, farzandingizga tanasiga bog'liq laqab qo'ymayapsizmi? Farzandlaringiz, do'stlari, qarindoshlari, qo'shnilari tomonidan yoqimsiz tanaga bog'liq
va tanaga bog'liq bo'lmagan laqablar qo'yilmadimi? Hoziroq undan xalos bo'ling. Kechirim so'ray. Bu gapni boshqa takrorlamang. Farzandingiz sog'ligiga bir umrga ziyon tekkizadigan ish qilyapsiz. Baqaloq deyish bilan birga. Qiltiriq deyish bilan birga bolani ruhiyatiga, modalmashnuviga ta'sir qiladigan bir umrlik jarohat yetkazyapsiz. Bola men unaqa emasman deb sizni yenga olmaydi. Har safar ey qiltiriq ovqating yeb olasanmi yo'qmi? Ovqat yemasang qiltiriq bo'lib ketding-ku degan gaplaringiz bo'lsa, hozirroq voz keching. Farzandlaringizdan kechirim so'rashdan uyalmang. Zero farzandingizni tanasidagi model mashuni chuqur o'zgarishi va uni to'g'rilash hozirgi sizni kechirim so'rashingizga bog'liq. U to'g'rilavasin o'zini. Tanasi normal ekanligini, normal bo'lmasa uni to'g'rilash mumkin ekanligini tushunsin. Farzandingizni bag'ringizga bosing. Uni ko'ziga tik qarang. Ko'zini tubida mung yo'qmi? Farzandingizda ojizlik yo'qmi? Unga yordam qo'lini cho'zish kerak. Unga kuch berish kerak. Farzandingizga o'ziga ishonch tug'dirib berish kerak. O'zingiz onangizni his qiling. Otangizni 3-4 yoshligida 3-4 yoshligingizdagi pallalarda agar yod ololsangiz, otangizni va onangizni his qiling. Dasturxoningizni his qiling. Shu paytdagi ovqat yeganlaringizni his qiling. Xatoliklar bo'lsa, bu xatoliklarni hozirgi kuningizga olib ko'chmang, ya'ni farzandlaringizga bilib bilmay siz olgan jarohatli kunlarni ta'sirini o'tkazmang. Farzandingizni tanasidagi semizlik, ruhiyatidagi o'zgarishga mana shu dars jarayonida, mana shu bilimlar bilan munosabat qilaman yetadi deb o'ylamang. Bolaning semizligi, haddan ortiq semizligi shifokor nazoratiga, shifokor ko'rigiga, psixolog ko'rigiga muhtojlik. Model mashini to'g'rilash kerak. Yoshlikdan buzilgan model almashinu bolani bir umrga baxtsiz qilmasin. To'g'rilasa bo'ladimi? Men sizni qo'rqitmayman, hurmatli ota-ona. Bola hali yosh, umurg'ak. Uning tanasi to'g'ri yo'lni, to'g'ri model almashinuni qadrasa tanani paydo qila oladi, ishoning. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. 2-chi sonli video trening. Mana shu men ham ozaman yoki psixologik parhez kitobi asosida tayyorlangan video treningni bugun oxirgi saboqi. Ozdingiz, semizlik orqada qoldi deyiladi. Hurmatli psixolog, siz dieta taklif qilmadingiz-ku? Siz nima yeyishni, qachon yeyishni, qancha suv ichishni, qancha oqsil yeyishni taklif qilmadingiz-ku degan savollarga javob. Psixologni ishini boshqa mutaxassis qila olmagandek, aerobika instruktorining ishini ham, dietolog ishini ham, endokrinolog ishini ham psixolog bajara olmaydi. Ammo siz mana shu psixologik yondashuv bilan birga dietolog, aerobika instruktori va endokrinologlar bilan birgalikda ish olib borishingiz albatta yaxshi natijalarga olib keladi. Va olib keldi deylik. Ozdingiz. Semiz kunlaringiz ortda qoldi. Yo'riqnoma, parxeznoma, uslub, taomnoma, sport, shaping, suzish, massaj, fiziodavolash, ozdiruvchi fizkultura, ozdiruvchi dori kabilar ortda qoldi.
ularni ichida nimalarni olib qolish kerak? Albatta ko'p harakat qilish. Albatta to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri taomnoma tuzish. Albatta sport bilan shug'ullanish, albatta shaping, albatta organizmingizni sog'lom bo'lishi uchun harakat, sayt harakatlaringiz ortda qolish kerak emas. U siz bilan bir umrga birga bo'lishi kerak. Taningiz raso bo'ldi. Siz o'zingizga yoqimli darajaga keldingiz. Mana shu holatni butun umrga ushlab qolsa bo'ladimi? Bir narsa. Siz qo'rqmasligingiz kerak. Model mashinangizni o'zgartira oldingiz. Endi semirmaydi. Siz qo'rqmasligingiz kerak. Tanangiz to'g'ri yo'lni tanladi. Siz qo'rqmang. Sizning miyangizdagi fikrlash qadrasonlikni tanladi. Orqaga yo'l yo'q. Xohlasangiz ham semirib ketmaysiz. Psixologiz Zemiz Ahmedova.